Respublikamizda mavjud magistral yo'llar bo'ylab harakatlansangiz, yo'l yoqasidagi ko'kalamzorlashtirish ishlariga guvoh bo'lasiz. Bunday obodonlashtirish ishlari mamlakatimizning barcha viloyatlarida bevosita yo'l ko'kalam o'yindar korxonasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Xususan ijodiy guruhimiz bilan Xorazmda bu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishish maqsadida Ko'hna shahariga yo'l oldik. Xorazm yo'l ko'kalam o'yindar korxonasi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, ayni damga qadar viloyatdagi 2206 kilometrga teng avtomobil yo'l bo'yida jami 159930 tup manzarali va mevali daraxt ekilib parvarishlanmoqda. Xorazmning obodonlashtirilgan hududi bo'ylab amalga oshirgan sayohatimizni Xiva shahar avtomobil yo'lidan boshladik. Bizga berilgan ma'lumotga ko'ra, Xorazm yo'l ko'kalam o'yintar korxonasi ixtiyorida 3 ta suv tashuvchi mashina, 2 ta traktor, 3 ta bortli yuk mashina, 3 ta trimmer va 15 ta suv nasosi mavjud. Ular o'simliklarni ekish va parvarishlash uchun mo'ljallangan. Korxona vakillari ko'chatlarning kimyoviy ishlovigiga ham alohida ahamiyat berar ekan. Xorazm yo'l ko'kalam o'yintar korxonasi xodimining so'zlariga ko'ra, maxsus eritmaning ko'chatlarga sepilishi ularni zararkunandalardan himoyalaydi hamda noqulay ob-havo sharoitlariga chidamliligini oshiradi. Ko'kalamzorlashtirish ishlari olib boriladigan har bir shaharda korxonaning turli oilaga mansub ko'chatlar yetishtiriladigan hududlari mavjud. Pitomnikda agrotexnik tadbirlarni olib borish uchun ularga jami 15 gektar yer ajratilgan. Atrof 3D maxsus tor bilan o'ralgan bo'lib, bu yerda 36 mingga yaqin mahalliy hamda 16 mingdan ziyod xorijiy buta va manzarali ko'chatlar parvarish qilinmoqda. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, pitomnikdagi yashil ekinlar 2021 yiliga kelib, korxona ehtiyojini butunlay qoplaydi. 2018 yilda 53289 dona manzarali daraxtlar o'tkazilib, yana ularni mavjud daraxtlar bilan birgalikda qo'shib, parvarish ishlarini, saqlash ishlarini olib bormoqdamiz. Korxonamizda 210 ta odam ishlab kelmoqda. 13 ta transport texnika vositalari mavjud. Shular bilan bugungi kunda saqlash parvarish ishlarini olib bormoqdamiz. Biz esa siz bilan viloyat avtomobil yo'llari yoqasidagi yashil go'zallikdan miriqib bahra olamiz.